Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Fora firmani 304 mini traktorlari yetib keldi. 3 apparatli 4x4 oldi arqi tortadigan modeli hamda tevasida kabinkali varianti. Narxlari ham vaqti bomba narxlarida chiqqan 8600 dollar evaziga. Mana shunaqa 4x4 Fora firmani traktorlarini xarid qilib olishlar mumkin. Ishlashlari, tezliklari juda ham zo'r. Mana ishlatib, tekshirib, hozir azorlarini qilyapmiz. Kimdan-kim mana shunaqa traktorlar o'xtarib yurgan bo'lsa, ekranda past tomonidan nomerlarni qo'yibmiz. Bemalol telefon qilib xarid qilib oladigan joyi. Bu hozir sherigimizning do'konida Ark bloqida turibdi akalar. Mana ishlatib, bir qator tekshirib, yurg'izib ko'rsatilyapti. Sizlar ham kelsalaring, shu yerda ishlatib, tekshirib, minib qabul qilib olishingiz mumkin. Aytib o'tganimda, oldi arqa tortadigan modeli, xo'p, 304 modeli bo'lyapti akalar. Salarka, albatta salarkali bo'lyapti. Ichlari ham juda ham komfort. Eshiklari, oldi arqalari ikkala yon ham ochiladi va orqa tomonlari ham ochiladi hamda tevasida ventilyatorlarigacha. Xullas, issiqdi kunida ham qiynalmaysizlar. Yomg'ir chaqin kunlarda ham unaqa qiynalib qoladigan joy emas. Ko'rishinglar mumkin, sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Garantiyalarigacha qilib ishlatib, tekshirib beramiz. Mana orqa tomondagilar korovkalarni ham bir qator ko'rib, baho berib qo'yishinglar mumkin. Narxlarini aytib o'tdim. 8600 dollar evaziga bemalol telefon qilib xarid qilishlar mumkin. Mana shu nomerlar ham shu o'zimizning nomerlarimiz. Bemalol shu nomerlarga telefon qilib, aloqaga chiqib xarid qilib oladigan joyi. Bundan katta 404, 504 va undan kattalarini ham xohlaganlar uchun bor. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bitta like bosib, kanalga obuna tugmasini bosinglar hamda kommentariyaga kirib, ukam kattaroq modellardan ham chiqargan desalaring, kattaroq modellarni ham obzor qilib beramiz. Aytib o'tgandek, bu sherigimizning do'konida Ark bloqida turibdi akalar. Kelsalaring, shu yerda bir qator kalitlarini berishadi. O'zingizlar minib, ishlatib, tekshirib ko'rishinglar mumkin. Aytib o'tgandek, 304, 504 eng qadoy bo'lgan modellarda olib kelib qo'yilgan. Mana shu, mana buni ko'rayotganlaring, bu 304 modeli. Xo'p. Tevasida oddiy soyabonligi bu. Nariga ko'rganlaringizdek, eshiklik modeli edi. Narxlari juda ham bomba va arzon narxlarda chiqqan va komplekt holda xohlaganlar frezasi bilan sotib olaman deganlarga frezalari ham nalechida bor. Hozir aytib o'tilayotgan narxlari o'zi frezalari bilan qo'shib olaman sizlarga. Bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilib xarid qilib oladigan joy va anaqa pulliklarigacha yetib kelgan va bundan oldingi obzorimizda uni kichkina Samsungchamiz ham ko'pchilik so'raganda obzorni qilib kanalimizga joylab qo'ydi. Bu Samsungcha ham sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa ekrandagi nomerlarga telefon qilib xarid qilib olishingiz mumkin. Narxlari 6000 dollar albatta kelishilgan holda kelishtirib arzon narxlarda qilib beradi. Mana shu sherigimizning nomerlari bo'ladi. Bemalol telefon qilib xarid qiladigan joyi. Keyin ko'pchilik so'raydi, buni kovushlari qanaqa deganlar uchun. Kovushlari charm, qattiq charmlardan bo'ladi va oldidagi cho'michlari ham bir 200 kilogacha, 200 kilodan oshiqroq yukda ham bemalol qiynalmasdan akalar ko'tarib beryapti. Videosini ko'radigan bo'lsalar ham bitta like bosib kanalga shunda o'tsalaring, to'liq videosini qo'yib qo'yganmiz. Oldiga bir kishi, ikki kishi ko'p chiqib ham tekshirib ko'rsatganmiz. Xullas, video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yishni unutmaysizlar. Xohlasa kommentga kirib yozinglar. Boshqa modellar ham sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, xuddi mana o'sha modellarni ham qo'ldan kelsa obzorni qilib chiqarib beramiz.